Ne olsun? Geçti mi? Gittik. Hayır gel. Stomatoloğa gel gel. Ne gel? Başka dişte sığırıp koymaz. Yürü. Turmaçı, ben senge neçim anlatıba ettim. Uyun içi de, hanede, maşinini unma haydama gindim. Dede, ben haydama yapman. Ben bırak kadar durupman. He? Vay, probka yok bana kaldı ki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ne, mahalladanman. Aholini ro'yxatga olyapmiz. Juda ham yaxshi. Ha, Omonovlar xonadoni shu. Ha, shu yer. Usmon va Sohiba. Faqat Usmon Sohiba bilan ajrashib ketganmiz. Demak, ma'lumotlar 1 yildan beri yangilanmagan ekan. Balkim. Ha, yaxshi. Sizning ikkita farzandingiz bor ekan-a? Yo'q. Beshta. Beshta. Demak, ma'lumotlar sal ko'proq yangilanmagan ekan. Balkim. Ha, bolalarga kim qarayapti? Bolalarga men o'zim qarayman. Siz? Ha, demak, siz yolg'iz otasiz. Shundaymi? Shunday. Shunday. Ha, unaqada sizni tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Ha, meni to'g'ri tushuning. Chunki tumanimizdagi ayoli tashlab ketgan yolg'iz erkaksiz. Shuning uchun biz sizga yordam beramiz. Hojati yo'q, kerak emas. Rahmat. Yo'q, nega endi siz mana bu qog'ozlarni to'ldirib bersangiz, men ertaga kelib olib ketaman. Mayli, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Kızlar, vaqt tugadi. Xo'sh. Qani, qog'ozlarni beringlar, Sohiba. Hay, hay. Yaxshi. Bura qol. Bu meniki. Juda ham yaxshi. Bu seniki. Bu Umidaniki. Sojida hamda Xolida, Sojida. O'zbek tilida yozsang bo'lmasmidi? Nima bu harflar, sonlar? Dada, bu brendlarning nomi va karati. Xo'sh. Xolida. 10 ming so'mmi? 100 ming. 100 ming? Dada, axir o'zingiz ruxsat berdingiz-ku. Samarqandga bu yili men yoqtirgan guruh keladi. Men senga qizim, tekin konsert uchun ruxsat berdim. Pulligiga ruxsat bermaganman. Yaxshi bo'pti, chiqib ketaveringlar, qolganini o'zim to'ldirib qo'yaman. Usmon Polatovich, oyjonimni yubileylari edi. Shuncha zominga bir necha kunga ketayotgandim. Bilasizmi, bir necha kun ko'rikka kela olmayman. Nech pul kerak? Voy. Dilaram, ming bor uzr. Men xayolda bo'lib sizni o'tganingizni ham payqamay qolibman. Qayerga ketyapman dedingiz? Oyjonimni yubileylariga zominga ketayotgandim. Zominga? Oyjoningiz yubileylariga ish qilib qaytib kelasizmi? Usmon Polatovich, bayramdan keyin bizda mehmonlarni olib qolishmaydi. Juda ham soz. Unday bo'lsa, menga bir fikr keldi. Oyjoningizga bir sovg'a berib yuborsam, maylimi? Hozirab chiqaman. Sovg'a. Juda yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, Dilorom opa. Va alaykum assalom.
Bilesiz mi? Mette sodifan otib ketayotganimda sizning gaplaringizni bilmasdan eshitib qoldim. Siz oyingizniki ketayotgan ekansiz, ha? Ha. Endi sizni ishingizda maoshingizni kim oladi? Voy, uzr, unday demoqchi emasdim. Endi sizning o'rningizda restoranda kim ishlaydi? Oy, bilasanmi, bu to'g'risida hali o'ylamagandim. To'g'risi hech kim topmagandim ham. Dilaroma opa, bilasizmi, men sizni shunchalar yaxshi ko'ramanki, men sizni qutqarib qolishim mumkin. Rostdanmi? Ha. Sen meni o'rnimga ishlab bera olasanmi? Albatta. Qandoq yaxshi. Sen meni qiyin vaziyatdan qutqarding. Siz ham meni qiyin. Voy, rahmat. Azimida. Ko'rishguncha. Xo'p. Qana. O'rnimga ishlaydigan odamim tayyor. Dilaram, me'mor uzr. Mana. O'zimizni milliy taomlar ensiklopediyasi. Aynan mana shu bo'limida makarondan har xil taomlarni qilsa bo'ladi. Endi birozgina suv sachrab, yog'lar sachrab bu betlariga dog' tekkan-ku, shuning uchun ammo lekin kitob yap-yangi. Onajonga shuni sovg'a qilib qo'yasiz. Meni nomimdan. Rahmat. Sizdan juda ham minnatdorman. Mendan salom ham aytib qo'yasiz. Albatta. Mayli. Men bora qolay. Osh. Bu Xolida. Bugundan boshlab meni o'rnimda ishlab turadi. Bu qiz sal kichkina emasmi? Ishni yaxshi qilaman. Shuni o'zi yetarli emasmi? Qayerdadir eshitganman, qora ranglar inson ishtahasini ochadi deb. Lekin Dilaromxon, siz tezda ishga qayting. Tushunadilar? Sizning o'rningiz bizning ishxonamizda juda ham muhim. Tushunadilimi? Xo'p, bo'ladi. Ana, hal bo'ldi. Voy, Dilarom opa, asosiy narsani so'ramabman. Nimani? Majburiyatlar haqidami? Yo'q, maosh haqida. Maosh? Bilasizlarmi, fransuzlar to'g'ri aytishar ekan. Qancha choy chaqayotgan pul tashlab kelsanglar, muhabbat ham qisqa bo'lar ekan. Rahmat. Azimida. Sizga hammasi yoqdi degan umiddaman. Ha, rahmat. Ayniqsa mana u taom. Qushmi? Tabaka. Ha, aytmoqchi, sizga qaytibini olib kelishim shartmi? Albatta. Qizg'anchiq. Xo'sh, biror narsa buyurtma berasizmi? O'zingiz tavsiya qiling. Faqat qo'ziqorinli bo'lmasin. Qo'ziqoringa allergiyam bor. Afsus, hozir bizda faqatgina qo'ziqorinli taomlar qoldi. Lekin biror narsa o'ylab topishim mumkin. Xo'p, rahmat. Endi men uni Dayak deb chaqiraman. Day, day nima? Dayak, o'quvchi. Bu adolatsizlikdan. Nimaga men sizlarga mijozlar tashlab ketgan pulni berar ekanman? Bizda qonun shunaqa. Hey, sen aqlli qizsan-ku. Yo'q, bu pullar meniki. Agar men sizlarga har safar bo'lishadigan bo'lsam, orzuyimga yetisha olmayman. Bu ishxonani qonun qoidasini hech kim o'zgartira olmaydi. Yo'q, men pullarni sizlarga bermayman. Ishlamagan tishlamaydi. Men ketdim. Olay buni. Siz qilingiz. Marhamat. Rahmat. Sizning ko'zda shirmangiz. Rahmat. Bye bye. Nima bu? Temir, u organizm uchun juda ham foydali.
Menajeringiz bormi? Chaqirib oringda. İşitmez mi? Hayal kurusun. Bugün yaxşı işlediler. Yaxşı, yaxşı. Bana indi işlegen, işledi degen yap bor. Mana. Bu senga. Hop, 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 hop. Apa. Bu sizga. Rahmat. Roz bo'linglar. Xolidaxon, Xolidaxon. Boya Xolida. Haq gapni gapirdingiz. Hamma o'zi mehnat qilib topgan pulni o'zi ishlatish kerak. Shundaymi? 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 Ha, shunday, shunday Xolidaxon. O'zi ishladingizmi? O'zi topish kerak. Endi siz xafa bo'lmang. Mende ham bor edi. Ha? Mende ham bor edi. Bu sizga. Oo. Bu sizga. Bu menga. Aytgancha oxirida sizdan farti olib ketish bo'lmaydimi? Ha, yo'q, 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 naqasi yo'q menda. Yaxshi, yaxshi bo'linglar. Bo'linglar. Xonada. Siz nimaga chiqmadingiz? Axir bu yil juda ham sovuq. Men kutyapman. Simlarga nimadir bo'libdi. O'zingni kayfiyating yo'q. Bilasizmi dada, menda qora yo'llar tugab, undan ham qop-qora yo'llar boshlandi. Samarqandga kelgan guruh yana qaytib keladi. Nech pul kerak qizim? Sen neçin bana şu kuz yaşlarını kurmaz üçün? Neç pul pul gerek? Ayt. Gerek yemez. Men kuraşamam. Axir men sizin kızınız manku. Hiç kaçan taslim bolmayım. Barakallah. Rostana, sizler meni emas, balki urgunchaklarimni, hasharotlarimni sog'ingan bo'lsanglar kerak. Bo'jon, bizga og'zingizga qo'ng'iz qirib ketganini aytib bering. Voy, necha marta aytdim? 10 marta, 15 marta, 20 marta aytdim. Tovba. Shunday qilib, men mana shu joyda mazza qilib uxlab yotdim. Birdan og'zim katta bo'lib ochilib qoldi. Lang bo'lib. Ana undan keyin qayerdandir bir katta qo'ng'iz kelib og'zimga shalab etib kirib ketdi. Bu jon, biz siznikida qolgimiz kelyapti. Ertaklaringizni eshitib maza qilib uxlagimiz kelyapti. <gülüyor>
yaxshi. Zo'r. Ular kelishdi, kelishdi. Kim keldi? Haligi, nomi nima deya? Tekshirib keldim. O'zi kirib ko'ra qoling. Yur, yur, yur. Qani? Voy! Buni zo'rligini qaranglar. Voy! Sizlarga maslahat beraman, kelinglar. Qoyil Xolida, sen mana shu yerda ishlayapsanmi? Ha, albatta. Voy! Ana yerga qara. Bloger. Kim edi bular? Meni bloger do'stlarim. Endi ular har kuni shu yerda bo'lishadi. Aniq blogermi? Ha. Sekin reklama ku. Bilasanmi, Xolida? Qara, sen o'z orzuingdagi pulni to'plaguningcha, sen topgan pul, mayli sen topgan pul bo'la qolsin. Kelishdikmi? Kelishdik. Do'stlar, bilasizlarmi? Sarvi yengishga joylashganda uni ham bir ko'rib kelmaymizmi? Ko'rishguncha. Mayli, sog' bo'l. Aytgancha, do'stlaringga ayt. Abbos menejer Instagramdagi profilim. Atmetga qo'yib qo'ysin. Ha? Borishga. Ana hozir kelyapti. Kimni qorni ochdi, ovqat tayyor. Yeb turaver. Hozir mana bu kinoni oxirigacha ko'rib olaylik. Ha, ko'rib olaylik. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Albatta. Dilara. Yaxshi keldingizmi, Dilara? Rahmat. Zominda nima yangiliklar? Bilasizmi, Usmon Po'latovich, bayram shunaqangi chiroyli o'tdi. Voy, zomin shunaqangi chiroyli bo'lib ketgan. Ha? Hatto tasavvuringizni ham sig'dira olmaysiz. Salomlar. Men keldim. Opa, menga nima olib kelding? Nima olib kelding? Ko'rsat, ko'rsat, ko'rsat. Samarqanddan qaytdi. Juda ham yaxshi. Voy. Meni kechirasiz. Gapingizni bo'lib qo'ydik. Nima demoqchi edingiz? Haligi qizlarga zomindan sovg'alar olib kelganman demoqchi edim. Ha. Qizlar ketib qolishdi. Usmon. Marhaba. Ha? Ah, bo'l. Bo'l, bo'l. Ey, ichma, ichma uni. Chay tash og'zingda. Bu yoqqa bir, bu yerga qo'y, bo'lsa ichib qo'yasan sen. Ichmagin. Xo'sh, ana endi. To'xta. Qani, og'zingni och. To'xta. Op, tishla. Ana. Yaxshi. Ana endi mana bu qo'lni o'p. Sen o'zing ham hazillaring hamchi 5 yoshli bolaniki o'xshaydi. Usmon, hazillashdim-da qo'ysang-chi, xafa bo'lmagin. Xo'sh, menga qara. Bir maslahatli ish bor senda. Voy. Uchib 5 yashar hazilni qiladigan miyachalaring o'ylashni biladimi? Nega kulma, jiddiyga. Xullas men reklama olmoqchiman. Shu reklamamda sen ota rolini o'ynayapsan. Reklama? Ha? Shu kichkintakkina xonachini reklama qilmoqchimisan? Kichkina bo'lsa nima qildi? Ha? Hali reklama shunaqa zo'r chiqsin. Ha? Mijozlar shunaqa yugurib kelgandan narxi klinika bilan bir xil bo'ladi. Ko'rasan. Reklamada sen ota rolini o'ynayapsan. Ko'rasan. Ochil. Reklama olish uchun bir yo'nalish kerak. Mana yo'nalish bor. Misol uchun baxtli oila degan mavzu tanlaganman. Unda sen bo'lasan. Tasavvur qiling. Bannerda seni rasmiy turibdi. Rasmiy turibdi. Tagiga yozuv. Baxtli oila. Uni tagida qo'y davomi bor qo'ydi. Baxtli oila. Doktor Soliyev o'z tishlari bilan jilmayib turadi deb yozilgan. Juda ham zo'r. Faqat baxtli oilani qayerdan topasan? Qo'y, sen oilang bor-ku. Men oilam umuman olganda baxtli oila uchun bolalar kerak. Ota,
Ona kerak. Ha, qo'rqma, onaning o'rniga bitta model olamiz. Qalay? Men qarshiman. Men qarshiman. Bilgandim. Demak, ota rolini o'zim o'ynayman. Roziman. Roziman. Faqat ota roliga roziman. Reklamadagi hattoki reklamada ham bolalarni otasini o'zim o'ynayman. Yaxshi, xo'p. Xo'p. Aytganingizni qilamiz. Faqat qizlarimni qaysi birini olasiz? Ha, qizlaring. Qizlaring. Sojida? Yo, Sojida bo'lmaydi. Sojida o'qishni o'qish kerak. Balkim Xolidadir. Xolida? Men reklamadan maqsad bu yerga mijozlarni jalb qilish, odamlarni qo'rqitish emas. Bo'lmaydi u. Ho, yana kim bordi? Aqida. Aqida. Yaxshi-yu, lekin ikkita tishi yo'q-ku, bo'lmaydi u. Yana kim bor? Umida. Umida. Yana kim? Shohida. Vo! Ha? Umidan olamiz. Qani, yaxshi, qani, qani. Ay. Yo'q. Yoqmasa ko'rinmaydi ham. Voy, yaxshi, tursin, yo tursin, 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 hozir tursin ekan. Tursin, to'xtab tur. O'rta qani, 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 yana tur. Alo. Men senga necha marotaba aytdim, qo'ng'iroq qilmagin deb. Yo'q, meni boshqa gapim yo'q. Tamom. Qo'yil. Yigitingizga go'shakni ko'tarmasdan javob berdingiz-a? Yigitim emas. Turmush o'rtog'im. Sobiq. Kecha chaqiruv qog'oz olgan bo'lsa kerak. Nima? Harakatlar armiyaga boradimi? Armiyaga emas. Sudga chaqiruv qog'ozi. Kecha FHDYoga borib, ariza yozib kelgan. Shunaqangi mazza qildim. Ancha yildan beri, yo'q, 7 yildan beri hech narsa yozmagan ekanman. Dilorom opa, bilasizmi? Siz juda ham vaqtli shoshilib yozibsiz. Men sizga do'st sifatida aytayapman. Aqida, sen nimaga o'tiribsan? Bog'chaga kech qolasan, qani tezroq kiyin. Yo'q, men bog'chaga kech qolmayman. Bugun bog'chamizda trumaniya. Nima u? Ma'nosi nima? Bizning bog'chamizda truba buzilgan. Avvalo. Bo'pti qizlar, men ishga kech qoldim. Yaxshi qolinglar. Men ham. Men ham kechdim. Assalomu alaykum. Uyda hech kim yo'q. To'xta qizcha. Dada menga notanishlarga eshikni ochma deb o'rgatganlar. Axir sen meni taniysan-ku. Ne? Taniyman. Siz Dilorom opaning yomon erlarisiz. Siz alligatorsiz. Alligator emas, oligarx. Men unaqa hayvonni bilmayman. U yo'q. Bor qizim, ishon menga, bor unaqa. Menga Dilorom pen kerak edi. Nimagadir telefonini ko'tarmayapti. Hamma yana shunaqa o'ketdi. Maylimi, shu yerda biroz kutib tursam. Nima yam deysam, sizning bechorani sovuqda ostonada qoldiramanmi, kiring. Uyda bir o'zingmisan? Yo'q. Sojida opam bilan. Opang qani? Magazinga yetdilar. Magazin esa 4 soatdan keyin yopiladi. Maylimi kirsam? Xo'sh. Tayyorlanamiz. Tayyorlanamiz. Ana shu. Ey. Namuncha jiddi? Mundoq kulib turinglar. Ochil. Jonga tegdi. Sendachi mundoq bu reklamani ssenariy degan narsalari ham yo'g'a? Nega yo'q bo'lar ekan? Bor-ku ssenariy, bor-ku. Men sizlarga aytdim. Baxtli oilani qilib beringlar. Shu o'ynash qiyinmi? Baxtli oila bilasam qanday bo'ladi? Qanday? Er xotinni sevadi, xotini erini sevish kerak. Har doim ham emas.
Men qara bu kichkintakkina stomatologiya xonasida mana bu qo'rqinchli mashinalar orasida qanday qilib baxtli oilani ko'rsatib berish mumkin? Voy, juda oddiy. Mana men baxtliman-ku shu yerda. Baxtliman-ku. Kel yaxshi seni o'zingni foto suratingni reklamaga qo'yamiz, a? Qanday qilib? Qanday qilib? Mana rasmga olamiz va banner tagiga yozib qo'yamiz. Men sizlarning tishlaringizni barchasini davolayman. Va qasam ichaman, o'zimni tishlarim bilan. Muzlang, muzlang, muzlang. Ha shunday. Tezroq, yuzlarim charchab ketdi, o'shay o'rganimdan. Tur, shoshma. To'xta, stop. Stop. Xo'sh, rejani o'zgartiramiz. Obba. Rejani o'zgartiramiz. Bizga avlodlar almashinuvi yetishmayapti. Nima yetishmayapti? Bu yetishmayapti, bu. Bilasanmi? Voy, rejada shunday plakatni yozib turish kerak. Tagiga yoshingiz o'tadi, tishingiz qoladi. Yoki tish yosh tanlamaydi. Undan yana bittasi bor. Siz o'zgarishingiz mumkin, tishingiz o'zgarmaydi. Vo! Qalay? Buni qayerdan olamiz? Qayerdan olamiz? Ana mana bu muammo lekin. Balki do'konadir, a? Do'kona. Hozir. Hozir. Hozir yes qilamiz. To'xtang, ko'tar. Nima qilyapsiz o'zi, ochil aka? Rakurs deyapman, rakurs. Rakurs men olganim yo'q. Balki Usmon akadan so'rarsiz. Bo'l. Yo'q, Labarxon. Siz tushunmayapsiz. Bu bilasizmi? Men bilaman. Siz bir umr fotomodel bo'lishni orzu qilgansiz. Qayerdan bildingiz? Bilaman. Shuning uchun men reklamni rolik olmoqchiman. Ha, unda er bo'ladi, xotini bo'ladi, rafiqasi. Keyin qizi bo'ladi, dugonasi bo'ladi. Men kim bo'laman men? Siz. Mana yaxshilab qarang. Erga tortmaysiz. Yo, turishingda tortmaysiz, rostdanmi? Qiziga sal kattalik qilasiz. Unda men kim rafiqasi bo'laman? Men qayerdan bilaman kim rafiqasi bo'lasiz? Men folbimanmi sizga? Stomatologman-ku. Kimni xotiri bo'laman? Mendan so'rang. Shunda dugona. Dugona, siz uzoq qishloqdan kelgansiz. Qarang. Siz qayerdan bildingiz meni qishloqdan kelganimni? Men hech kimga aytganim yo'q-ku. Yo, sezdirib qo'ydimmi? Qarang ya. Demak, menda folbinlik alomati bor ekan. Ochil aka. Yaxshiroq tushuntiring-da, mana yaqinroq dugona bo'lamanmi yo uzoqroq dugona bo'lamanmi? Sizga nima farqi bormi? Farqi bor. Xo'sh. Yaqinroq dugonalar o'zini dugonasini erini avrab tortib oladi. Uzoqroq dugona ishi bo'lmaydi. Shu rolingizni siz olsangiz bo'lar ekan, masalan? Xo'p, erni kim o'ynaydi? Ermi? Nima? Usmon. Usmon Po'latov. Ha, unda men uzoqroq dugona ekanman. Rahmat sizga. Qarang, sizga bir savol. Agar er men bo'lsam, siz kimni o'ynagan bo'lardingiz? Men o'sha reklamada umuman ishtirok etmasdim. Turing, men stolim ustidan turing. Umuman omma reklamagasiz. Sizda rakursam yo'q, pakursam yo'q.